Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumme la sehla illa ma ce'altahu sehlan ve ente tec'alul hazna iza şe'te sehlan bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Kadırdallar. Bugün O'zbekistonda barcha ish joylari dam olish kuni. Hozir biz lekin o'zimizni Toshkent Islom instituti oliy ma'hadimiz hovlisiga keldim. Bu joyda bizni ilmiy ta'limimiz bo'lgan, bizga ona qadrdon joyga o'xshab qolgan shu joyda prostlar bilan suhbatlashishlikni maqsad qildim. Bir savol bor, bir singlimiz yoki opamiz bo'lsalar kerak, savol berdilar. Savol o'sha aqida darslariga oid edi. Savolda aytibdilarki, nima uchun Alloh subhanahu va taolo odamlarni jahannamga solishligini bilib turib yaratgan degan shubhali savol. Bu savolni ko'proq islomga muxolif bo'lgan dahriy toifalar tarqatadi. Va bu mantiqsizlikni o'zlari to'qib olishib, bu mantiqsizlik islomda bor degan xulosani yasashga harakat qilishadi. Asli birodarlar, shu savolga har doim e'tibor qaratish kerak. Savol mantiqsiz shaklda tuzilib, keyin javobidan mantiq izlash noto'g'ri. Savolni mantiqan tuzib bergan odamga mantiqan javob bersa bo'ladi. Mantiqsiz tuzilgan savollarga mantiqan javob berilmaydi, chiqmaydi ya'ni. Endi biz musulmonlar qanday qarashimiz kerak? Bizni qalbimizdagi bu narsalardan shubhalarni qanday chiqarib olishimiz kerak? Buni ulamolarimiz qadimdan aytib kelishadi. Alloh subhanahu va taolo yaf'alu ma yurid sifatiga ega bo'lgan zot, xohlagan ishini qiladigan zot. La yus'alu amma yaf'alu va hum yus'alun. Alloh taolo qilgan ishidan mas'ul zot emas, qolgan hamma Allohga mas'ul. Allohdan ya'ni savol eshitadi va uni javobini beradi majbur. Barcha mahluqot yaratilgan insoniyat borsin, hammasi Allohning huzurida javob beradi. Masalani bu tomonini bir tomonga qo'ying, aqida e'tiqodingiz ma'nosida buni tushunib olishimiz kerak. Ikkinchi jihati bor. Alloh subhanahu va taolo adolatli zot. Agar bir kishiga jazo bermoqchi bo'lsa, unga zulm qilmaydi. Alloh laysa bizollamin lil abid. Alloh taolo bandalariga zolim zot emas. Bandalariga zulm qilmaydi. Mana bu ham aqidada bir joyda turish kerak. Keyin Alloh subhanahu va taolo ne'matan va'da qilgan, jannat va'da qilgan, abadiy jannat. Abadiy jannat ham birodarlar, biz qilib yurgan amallar evaziga berilmaydi. Bu nima degani? Biz qilib yurgan amallarning evazi, ya'ni sodda qilib aytganda narxi jannatga yetmaydi. Jannat abadiyan inson rohat qiladigan joy. Abadiy rohat qilishimiz mumkin bo'lgan joyni muvaqqat ozgina ibodat bilan sotib olaman deyish juda xunuk gap bu. Chiroyli gap emas bu. Endi Qur'oni Karimda oyatlar bor. Yuqorida keltiryapmiz. Alloh taolo zolim emas. Adolatli zot. Qilgan ishidan mas'ul emas. Hech kimga javob bermaydi. Mana bu narsalarni jamlaganingizda xulosa chiqadi. Alloh taoloning ixtiyorida bir narsani yaratmoqchi bo'lsa yaratdi va undan tashqari yaratgan bandalariga zulm qilmaydi. Jahannamga tushadigan odamlarni jahannamga dunyoga keltirmasdan turib, hisob kitob qilmasdan turib tashab qo'ysa ham haqqi bor. Lekin Alloh taolo bandalarining e'tirozlarini, ular biz dunyoga keltirganingdagi yaxshi ishlarni qilardik degan bahonalarini o'rtadan qoldirish uchun, ya'ni ularni o'zlariga qiladigan ishlarini isbotlash uchun dunyoga yaratdi. Qur'onda oyat bor. Walau raddu la'adu limanuhu anhu va innahum lakadibun. Kofir mushriklar qiyomat kuni jahannamga tashlanganda, ey Alloh, bizni dunyoga qaytarsang edi, yana qayta yaxshi ishlarni qilardik deydi. Alloh taolay aytibdiki, walau raddu la'adu limanuhu anhu, ulardan nahiy qilingan qaytarilgan ishlarni yana qilardi ular. Uni Alloh taolo bilgani uchun ham o'sha bir marta umr berdi. Bu umrda biz to'g'ri tushunib olib, maqsadni to'g'ri qilib yo'nalishimiz kerak.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الإنس والجن وهم قلوب لا يفقهون بها آيات كريمة لربار من شو معنى هذا جهنم جبز جهنم نتول درامز جهنم نأدم لربلان تول درامز ديبت الله تعالى بشخبر آياته جهنم جت هشلجند جهنم هل امتلأت دب جهنم دان سورة لده تولدين مي تولدين مي ديسة هل مي مزيد ديدي جهنم يانا بار مي يانا بار مي ديدي جنت این آخرگی آدم بلن یپ یاب لده بولده جنت که باشقه آدم کرمیده آخرگی آدم کرده جهنم دانم اوتوب آخر قلب ده زر ایمان بار آدم جنت که کرده لیکن جهنم شونه قنگی کتا جایی که اونه تولدر بومیده تولدر بومیده شونه چون نمه اوچون جهنم گی سالشتگینه بلیب الله سبحانه و تعالی جهنم یرد دیسه Bu Allohning adolatiga bog'liq. Alloh taolo xohlasa shundoq ham tiqib qo'yaverardi, lekin bandalarni o'zini hisob kitobini qilib jahannamga soladi. Alloh subhanahu va taolo ya'ni bu hikmatlarni tushunishimiz uchun bizga payg'ambar jo'natdi. Payg'ambarning vazifasi shu. Borliqni yaratilishligi ikkita hikmat asosida deydi ulamolar. Birinchisi hikmatul kauniy deydi. Kauniy hikmat bilan, kauniy qadariy hikmat bilan yaratdi. Ikkinchisi shar'iy hikmat bilan yaratdi. Buni qanaqa farqi bor desa, birinchi hikmat, ya'ni kauniy qadariy hikmat aniq bo'ladigan narsa. Kun fayakun. Alloh taolo bo'l desa bo'ladigan ishlar bular kauniy qadariy hikmatlar. Masalan, men o'g'il bola bo'lib tug'ilishim, o'zbek bo'lib tug'ilishingiz yoki Qirg'izistonda tug'ilishingiz Bu sizning ixtiyoringizda emas. Ular kauniy qadariy hikmatga aloqador. Alloh taolo bo'l dedi, bo'ldi. Bir insonga o'l desa o'ladi u. Uni qaytarib bo'lmaydi. Bu kauniy qadariy hikmat bu. Bundan inson javobgar emas. Buni Alloh subhanahu va taolo ya'ni majburlab qo'ydi bu qadarni. Bunga hech kim qarshi chiqa olmaydi. Lekin ikkinchi qism hikmat bor. Uni shar'iy qadariy hikmat deyiladi, ya'ni shariatga bog'liq. U Allohning majburlashi ostida emas. Alloh taolo uni majburlamaydi. Buyuradi xolos. Masalan, Alloh taolo namoz o'qi deyapti. Siz bilan bizga namozni o'qi deyaptimi? O'qiydigan o'qiyapti, o'qimaydigan o'qimayapti. O'qiydiganlarga jannatni Alloh taolo va'dasini beryapti, o'qimaydiganlarning hisobini o'zim qilaman deyapti. Nima uchun? Chunki bu majburiy taqdir ustida emas. Lekin Alloh taolo bir bandaga o'l desa U ixtiyorida emas, u o'ladi. Tug'il desa, u ham uni ixtiyorida emas, tug'iladi. Mana shu qadar hikmatini bilish kerak. Endi insonni chalg'itadigan narsa nima uchun jahannamni yaratdi-yu, odamlarni jahannamga tushishini bilib yaratdi, deyapti. Jahannamni yaratib, jahannamga soladigan odamlarini birodarlar hech qachon zulm bilan solmaydi. Jahannamga tushadigan odamlar hech qachon zulm orqali jahannamga tashlanmaydi. Ular shu dunyoni o'zida o'sha jahannamga yetarli ishni qilishadi. Ulamolar aytadi, nimaga oz miqdorli hayotdagi kufr uchun abadiy jahannam deyilsa, o'sha oz miqdordagi jahannamga loyiq ish uning e'tiqodida deydi ulamolar. E'tiqodi abadiy. Kofirning e'tiqodi abadiy. Abadiy degani hech qachon qaytmaydi degani. Yuqoridagi oyat shuni dalolat qiladi. Wala uraddu la'adu limanuhu anhu fa innahum lakadibun. Ular yolg'onchi ular. Dunyoga qaytib kelsak yaxshi ish qilamiz deydi, yana qaytarib olib kelin, yana qilaveradi o'sha ishni. Bugun ham ko'ryapmiz-ku. Siz bitta yaxshi ishni qilasizmi, yomon ishni qilasizmi, to'g'ri ishni qilasizmi, noto'g'ri ishni qilasizmi? Har qanday vaziyatda sizga qarshi o'zining shaxsiy o'sha g'araz tushunchasini Kufri, ya'ni men Allohga kufr emas, noshukurlik ma'nosini aytayapman. Noshukurlik tushunchasi hech qachon yo'qolmaydi. Bularni Haq subhanahu va taolo jahannamga soladigan bo'lsa, ya'ni abadiy mushriklik bilan, kofirlik bilan o'tganlarni jahannamga soladigan bo'lsa, u adolati bo'ladi. Zulm qilmaydi. Bo'yniga qo'yadi, e'tirof qiladi, jahannamga loyiq amal qilganligi uchun uni jahannamga soladi. Jannat bo'lsa, Allohning fazli bilan qaytarib aytaman. Biz Allohning fazlidan umid qilishimiz kerak. Katta ketmasligimiz kerak qilib yurgan amalimizga. Katta ketib bo'lmaydi.
Qur'oni Karim hadisi shariflarni ixlos bobini o'qisangiz juda katta insonni qo'rquvga soladigan xabarlar bor. Dunyoda eng katta amalni qilib yurganman degan odamlarni oqibati ixlossizlikdan jahannamga ketganliklari xabarlari bor. Dunyoda siz bilan bizni ko'zimizga juda razil, pastkash ko'ringan odamlar ixlosi bilan jannatga kirganligi xabarlari bor. Shuning uchun bu masalalarda katta ketmaslik kerak. Katta ketmaslik kerak. Allohning fazliga suyanishimiz kerak. Doim umidimiz qo'rquv bilan yonma-yon turish kerak. Inshaalloh robbil alamin shunda yutuqqa erishamiz. Aqida darslarimiz shunga qaratildi. Savol bergan singlimizga javobimiz shu asosda bo'ladi. Ya'ni darslarda ham davom etyapmiz. Ya'ni eng asosiy xulosa shu. Alloh taolo zulm qilmaydi. Jahannamni xohlagani uchun yaratdi. Va odamlarni yaratib jahannamga tiqib qo'ygani yo'q. Ularga dunyoda o'sha jahannamdan saqlanish imkoniyati fursatini berdi. Saqlansak alhamdulillahi robbil alamin. Saqlana olmagan inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Boshqa gap yo'q. Endi nima uchun biz jannatga amal bilan kirmaymiz? Qur'onda oyat bor deyishingiz mumkin. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Oyat bor. Jannatga qilgan amalinglar sababli kiringlar degan oyat bor. Bu oyatda amalga ko'ra kiryapmiz-ku desa, ulamolar aytadiki, bu xuddi bozordagi savdoga o'xshagan narsa emas. Masalan, 10 so'm berdim, buni evaziga falon narsani ber degan savdo-sotiqqa o'xshagan narsa emas, chunki bizning amallarimiz jannatni sotib olishlikka yetmaydi. Oyatda nima ma'nosi bor desa, oyat fazilat ma'nosida. Masalan, bir odam siz imkoniyatingiz bor, sharoitingiz yaxshi, bir odamga u mehnat qilmasa ham, sizni uyingizda xizmat qilmasangiz ham, o'zingizni ko'nglingizdan chiqarib bir narsa berdingiz. Nima bo'ladi? U fazilat bo'ladi. Bunda adolat emas, fazilat bor. Fazilat degani ko'nglingizdan chiqarib berdingiz, sizdan hech kim so'ramaydi. Nimaga berding? Ko'nglimga yoqqani uchun berdim. Nimaga jannatga kirgizyapti Alloh taolo? Amaliga menga yoqib qoldi, kirgizdim degandek gap. Amali yoqmadi menga kirgizmadim desa ham adolat qilaveradi. Chunki birorta amalimiz riyodan xolimi? Qaysi amalimiz abadiy jannatni evaziga yaraydi? Xolis aytingchi, kim? Kim nima qila oladi? Kim masalan, mana shu amalim jannatga meni olib kiradi deya oladi? Hech kim. Aytgan odam yolg'onchi bo'ladi. Hatto Nabiy sallallohu alayhi va sallam jonim fido bo'lsin, habibim, shunday dedilar. Ey sahobalar, birortangizning amalingiz jannatga kirita olmaydi dedilar. Ya Allohning rasuli, sizni hammi deyishdi. Meni ham dedilar. Illa Allohning rahmati meni qamrab olsagina jannatga kiraman dedilar. Kira olmaymiz jannat, bu bizning amallarimiz nima bu? Odamlar ilmga ergashmaslik uchun oldin amal qil deb sayrashliklari naqadar pastkashlik ekanligini bilib olavering. Nima u amalingiz, nima u Allohning huzurida nima amal u? Alloh qabul qilsa amal u, qabul qilmasa qattan bilamiz biz. Va qabuliyatini ham bilmaymiz dunyoda. Shuning uchun Allohning fazliga suyanadi. Alloh taolo barchamizni o'zining fazliga loyiq bandalardan qilsin. يا رب العباد وانتشت روحي